bunaqa tadbirlarni muhimligi bugungi kunda bizani respublikamizni o'zi eng katta boyligi bu yoshlar. Ammo yoshlarni orasida masalan noto'g'ri yo'lga kirishlar yoki noto'g'ri giyohvand moddalarga o'xshagan narsalar iste'mol qilishlar bo'ladigan bo'lsa, bu qilayotgan ishlarimizni kimlar uchun, uni manfaati qolmaydi, maqsadi qolmaydi. Mana shu yoshlar uchun qilinadi. Shuning uchun biza yoshlarga, faqat yoshlarga e'tibor, shular hayotda to'g'ri yo'l tanlasin, hayotda o'zini kerakli o'rnini topa bilsin.